Bismillahirrohmanirrohim. Kishilik olmoshlari, buni arab tilida grammatikasida zamirlar deyiladi. Esimizda qolsin. Sen, men, u, bizlar, unga, menga, mana shularni arab tilida zamirlar deb ataladi. Xo'p. Huwa bizga ma'lum, arab tilida ikki xil jins bor. Biri muzakkar, muskurot, ikkinchisi muannas, jinski rot. Tushunarli? Huwa bu o'g'il bolaga nisbatan u degani. Yoningizda bir bola tursa, u demoqchi bo'lsangiz huwa ishlatasiz. Ana endi yoningizda qiz bola tursa-yu, siz u demoqchi bo'lsangiz hiyani ishlatasiz. Tushunarli? Huwa o'g'il bolaga nisbatan u degani, hiya qiz bolaga nisbatan u degani. Xo'p, huma u ikkisi. Bu yoningizda ikkita qiz turadimi, ikkita o'g'il bola turadimi yoki bitta qiz bitta o'g'il bola turadimi? Huma bir xil. Huma u ikkisi deb ataverasiz. Xo'p. Yoningizda ko'p bolalar turgan bo'lsa, ular demoqchi bo'lsangiz, humni ishlatasiz. Ular degan. Ana endi yoningizda qizlar turgan bo'lsa, ular demoqchi bo'lsangiz, hunnani ishlatasiz. Tushunarli? Hunna bu qiz bolalarga nisbatan ular, hum bu o'g'il bolalarga nisbatan ular. Huma u ikkisi, huwa o'g'il bolaga nisbatan u, haya qiz bolaga nisbatan u. Mana bu yerda muzakkar muannas qilib berib qo'yibdilar. Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Ana endi keyingisi, anta sen degan. Yoningizda bir o'g'il bola tursa, siz sen demoqchi bo'lsangiz, anta qilib aytasiz. Sen degan tn asi bilan. Ana endi yoningizda qiz bola tursa, anti qilib tn isi bilan aytasiz. Tushunarli? Anti sen qiz bola degan. Xo'p, antuma siz ikkingiz. Bu farqi yo'q. Muzakkar muannas farqi yo'q. Yoningizda ikkita qiz turadimi, ikkita o'g'il bola turadimi yoki bitta qiz bitta o'g'il bola turadimi? Antuma, siz ikkingiz deb aytaverasiz. Xo'p, yoningizda ko'p o'g'il bolalar turgan bo'lsa, sizlar demoqchi bo'lsangiz, antumni ishlatasiz. Ana endi yoningizda qiz bolalar turgan bo'lsa, sizlar demoqchi bo'lsangiz, antumnani ishlatasiz. Antum, sizlar o'g'il bolalar, antumna, sizlar qiz bolalar. Tushunarli? Xo'p, ana men degani. Bu siz qiz bola bo'lsangiz ham, o'g'il bola bo'lsangiz ham, men demoqchi bo'lsangiz, ana deysiz. Tushunarli? Men degani. Ana endi ko'p bolalar turadimi, ko'p qiz bolalar turadimi, biz demoqchi bo'lsa, nahnu deb aytaveradi. Bu bir xil. Muzakkarga ham, muannasga ham nahnu deb aytaveramiz. Ana men deb o'g'il bola ham, qiz bola ham bemalol aytaveradi. Bugungi darsimiz shundan iborat.